Biz bugun Qarshi shahridagi SAK gilamlar korxonasiga keldik va bu yerdagi mutaxassislar bilan o'zimizni qiziqtirgan savollar orqali so'rovnoma o'tkazamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ismingizni bilsam bo'ladimi? Asadbek ismi. Asadbek aka, tanishganimdan xursandman. Biz Porloq gilam yuvish korxonasidan kelgandik. Agar vaqtingiz bo'lsa, sizga ikkita uchta savollarim bor edi. Mayli, bemalol. Asadbek aka, qanday gilamlarni uy sharoitida yuvishni tavsiya qilmaysiz? SAK kompaniyasining asosan sifatli gilamlarini uy sharoitida yuvishni tavsiya qilmaymiz. Sababi bunday gilamlar o'ziga juda katta e'tiborni talab qiladi. Noto'g'ri yuvilgan gilamlar sifatiga zarar yetishi juda ehtimoli ko'p. Gilam uy sharoitida yuvilganda qanday muammolar kelib chiqishi mumkin? Ko'pchilik uy sharoitida noto'g'ri poрошокdan foydalanishligi va suvni gradusini to'g'ri taqsimlanmasligi sababli gilam tolalari qotib qolishi mumkin. Bundan tashqari to'liq quritilmagan gilamlar xonada noxush hidlar chiqarishi mumkin. Nega o'z mijozlaringizga aynan bizning Porloq gilam yuvish korxonamizni tavsiya qilasiz? Porloq kompaniyasi bilan uzoq vaqtdan beri ishlaymiz. Hozirgi kunda zamonaviy texnologiyalardan foydalanayotgan va alohida gilamlarga e'tibor beradigan korxonalardan biri. Biz o'zimizning sifatli gilamlarimizni Porloq gilam yuvish fabrikasiga ishona olamiz va mijozlarimizga ham tavsiya qilamiz. Asadbek aka, vaqt ajratganingiz va fikrlaringiz uchun tashakkur. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.